Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, tinch omonmisizlar? Qo'zi qo'chqor, qo'zi barra so'ragan ukalarimiz uchun tez shoshilib ulgurib qolasizlar. Sizlar uchun qo'zi qo'chqor, qo'zi barralarning zo'rdan zo'r udarlari keldi. Bu yerda hammasi qo'zi qo'chqor, qo'zi barralar. Soni nechta, aka? 110 ta deyapti akamiz. Mana, junlari olingan, tayyor. Junlari olinganlari ham bor, juni borlari ham bor. Sariqlaridan, kashtan deysizlarmi, simjunmi, har qanaqasidan bor. Mana bu yerda bitta akamiz mana уже ushlab olib, savdosini ham qilyapti bittasini. Akamiz nomerini pastga qoldiraman. Tez aloqaga chiqasizlar. Bitta olasizlarmi, 10 ta olasizlarmi? Samarqand bo'lib доставка si ham bor deyapti. 77 lik 702 79 74. Narxlari 3 million 500 dan 4 milliongacha. Bir joyga olaman desa, 4 million so'mdan tanlab olasizlar. Ichida 7 oylik, 8 oylik katta qo'zi qo'chqorlari ham bor.